Zarba, gol! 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 1-1. Bu qanaqa zarba berdi, qarang. Dahshat joyladi. Buffon ham qaytara olmasdi. Qarang. O'zi ishladi, o'zi ishladi. O'zi ishladi va chiroyli urdi. Juda chiroyli. Ishonch bilan. Ko'targanini qarasangiz, darvozabonni chalg'itib, ham agar to'g'ri topsa qaytara oladi. Qaytara olmasdi. Qaytara olmasdi. Zarba ham kuchli edi. Hozir yo'nalishini topganda ham menimcha qaytara olmasdi. Biz ham yaxshi ko'ramiz. Ko'tardi. Mana chap qanotga. Zo'r, Ber, ber, ber. Ber. Zo'r. Birga bir vaziyat. Gol! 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 Aliyev. Chiroyli yakun, ajoyib nuqta. 2-0. Mana sizga qarshi hujum. Mana Abdulla topdingiz bu safar. Bizda vaziyatlar bo'ladi. Qarshi hujumda dedingiz, to'ppiniki. To'ppini kiyib ol. Juda juda ajoyib. Choy ham ichib olsa bo'ladi. Choy ham ichib olsa bo'ladi. Yigitlar maza qilishyapti. Aliyev yetib ulgurib pas berishiga qarang. Zaxiradan maydonga tushgan futbolchi. Abdullayevni uzatmasiga qarang. Ulgurdi Aliyev. Darvozabon kech qolibdi lekin. Darvozabon kech qolibdi. Zaxiradan tushganlar hozir katta sahnaga chiqdi. Albatta, albatta bu yerda Abdullayev ham zo'r o'ynadi. Chap qanotga to'pni yetkazdi. To'p jarima maydonchasi ichida. Rustamovdan zarba, gol! Gol, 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 gol! Qanday gol! Ajoyib! Shunchaki super ijro. Qarang. O'yinning eng yaxshi futbolchisi nominatsiyasida, demak, bu futbolchiga berib yuborish kerak. Hozirning o'zidayoq. Qarang, ijroni qarang. Shunchaki yerga tushirmasdan. Dadang! Juda chiroyli. 0-3. Maza qilishyapti yigitlar.